Bayram qilish uchun mana yurtimiz har doim tinch bo'lsin. Hurmatli prezidentimiz sog' salomat bo'lsin. Mana shu yurtimiz bu hammasi tinchlikni nima mevasi bu. Mana xalqni qarang, mana shu bugun qarang, 5000 dan ko'proq aholimiz mana shu hozir adirga chiqqan, mana bayram qilyapti. Ha, bir hech kamida bir mana tog'mili 20 joyda qozon osilgan, 20 joyda. Bu tinchlikni mevasidir. To'g'rimi yo'q? Mana rahmat, buni har doim shunday bayram qilaveraylik nasib bo'lsa. Yana yillar ham omin o'ynab Ilohi kulib omin. Shu bayramlarga yetar. Alloh. Allohu akbar. Aytganimiz Hakim boshlig'imiz bo'ladi. Goho sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Oshno topdim va lekin do'st topmadim. Oq ko'ngilli bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Akalar, ukalar, laykni unutmaymiz. Подписка ni, laykni unutmaymiz. Bosamiz gapga. Goho falak menga bag'ri tosh keldi. Ishonganim g'animga yo'ldosh keldi. Rustam aka, aylanamiz. Omad ketsa hamma kuldi ustimda. Faqat sizning ko'zingizga yosh keldi. Hokim poyingizni o'zimga suray. O'zim yarim ko'nglingizni to'ldiray. Bir chekkaga surib qo'yib dunyoni, o'g'il bo'lib yoningizda o'tiray. Bir chekkaga surib qo'yib dunyoni, o'g'il bo'lib Davrani katta qilavering, davrani katta qilavering aka. Lassani zo'r bo'ladi. Kechgacha olish. Qo'rqmanglar. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Har doim yurtimizni shunday boshqarib tursin. Nasib bo'lsa yana yillar Idi Ramazon, Mohi Ramazon, Navro'z bayramini o'ynab kulib yetaylik. Hammalaringizga katta rahmat. Allohu akbar. Ey, yashang. Qancha yurtu el kezgan, ot ustida or kezgan. Qancha yurtu el kezgan. Oq ustida or gezgan. Davrul Osiyoga yetgan, Davrul Osiyoga yetgan Shertoy polvon. Shertoy polvon. Shertoy polvon. Shertoy polvon. Shogirdlari yonida ustozdir har onida, shogirdlari yonida ustozdir har onida. Polvon bordir qonida, polvon bordir qonida. Shertoy polvon. Shertoy polvon. Shertoy polvon. Shertoy polvon. Ey Farruh aka. Baland emas dimog'i. Ey! O'g'lining qirriq ajashmay yotibdi, doboyob. Aka, Jasurni chaqiring iloji. Jasur olishmayapti. Ha. Astaroq ayting. Astaroq ayting. Ha. Yo'q. U jamba. Format olmayapman? Ha, lisizlamachi qo'yildi. Ha, lesizdagi qo'yildimi? Format ja urdi-ku. Ha, yo'q, urdi lekin, ha. Ey! Qo'ydim meni. Rustam aka, shunday ajratib bittasiga meni qo'yib yuboring. Ha! Voy bilan qoching ey. Bu ma. Jig'ilish bo'ldi. Bungizlar zo'r bilan men tayyor aka, bungizlar. Maqsadimiz. Hazillashdim aka. Ey, darrov ya tavba qildim. Men ota-bobom polvon emas. Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana Frunze City'ning katta-katta polvonlari. Yerlashib qo'ygan. Oh. Jasur polvonni ol, Jasur polvonni. Jasur polvon. Молодец lekin ey. Jasur. Bor akslar.